Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari. Bugun 1-iyul, hafta kuniga seshanba, 2025-yil. Biz Namangan viloyati Shohidan chorva bozoridan qo'ldan kelgancha video qilamiz. Kanalimizda yangilar videolarga layk bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Qo'chqorlarimiz 3,5 million so'mdan ozgina kam bor ekan mana. Yoshlari 6 oydan o'tib qolibdi mana. Nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Necha aytavering? 88. 88lik. 252. 252. 0190. 0190. Mana shu qirg'izni qo'zilardan ekan. Bemalol telefon qilaverasizlar. Kimga qo'chqor kerak bo'lsa, qo'zi qo'chqorlar telefon qilaverasizlar. Bular 3 million so'mdan kami bor ekan buni. Bari qo'chqor bular ham hammasi. Telefon nomerni aytaverasizmi? 90. 90 794. 44 94. 44 94 ga telefon qilaverasizlar mana. Mana qo'chqorlarimiz 3 million 800 ming so'mdan ekan, kami bor ekan. Bu tarafda mana sovliq qo'ylarimiz bor ekan. 5 million so'mdan ozgina kami bor ekan. Kamaytirib berishar ekan. Kami bor bularni. 5dan kami bor. 5 million so'mdan kami bor ekan. Mana ikkala ena bolalar 6 million 700 mingga sotilibdi mana. 6 million 700 mingga sotishdi ena bolalar. Mana orqa tarafidan ko'rinish. Tagi so'roq aka, qachon 24 soat telefon qilishaversin. 9lik. Telefon nomerlari 99lik. 534. 534. 77 57. 77 57 ga. 24 soat aloqadamiz. Xudo xohlasa, qo'ylar tagi o'rni bor. Qachon bo'lsa telefon qilib kelishsa ham ko'rishib berilaveradi. Uy qayda, uy? Uy Tepaqo'rg'on, Namangan rayoni Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Tepaqo'rg'onda ekan uylari. Mana qo'zilarimiz 2,5 million so'mdan ozgina kami bor ekan. Optimga 2 milliondan berishmayapti ekan mana. 7 ta sovliq, qolgani qo'chqor ekan. Qo'zilarimiz 2,5 oylik ekan. Qiziqqanlarga. Chorshanbek. Mana novvoslarimiz optim olganga 18 million 500 ming so'mdan kami bor Dastavkasi ekan. Toshkentgacha. Toshkentgacha? Ha, dastavkasi. Aha. Beramiz. 18 million 500 ming so'm. 18 million 500 ming so'mdan dastavka qilib berishar ekan mana. Chiroyli qilib. Arg'amchi nuqtalari bonus. Arg'amchi nuqtalari bonus ekan mana. Qiziqqanlarga mana. Yoshi qanaqa bo'ladi yoshi? Yoshi 1 yosh. Yoshi 1 yosh ekan. Yemga Yem tayyor. ichishlari joyida, chiroyli. Yemga tayyor ekan mana. Sog'lom novvoschalar mana. Yaratchi xayri bor, o'tib ham beramiz. Ozgina o'tib berishar ekan mana. Telefon nomeri qoldiramiz. 94lik. 94lik. 206. 206. 38 28. 38 28 ga murojaat qilaverasizlar kimga qiziq bo'lsa mana. Novvoslarimiz yemga tayyor ekan o'zi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Mana bu otimiz 27,5 million bo'libdi. Ko'p baraka topki. Mana yana bola molimiz 26 millionga sotilibdi mana. Qancha bo'ldi aka u? Mana buqamiz 50 million so'm bo'libdi mana. Endi boshini aytib.